Ülkemizin endiki mavzusu hürmetlik vatandaşım. Hürmetlik vatandaş. Xi Jinping qattiq so'zladi. Öz putuğa özü paltı çapıdı dedi. Mavzula xabar 7. ayının 25. gün Fenvit orbitida e'lon qilindi. Xabar mundaq başladı. Altın Kisak 5 davlat rahbarlari 10. qatimliq yig'ini 25. kunidan 27. kunigacha Janubiy Afrikada ochildi. Reis Xi Jinping tabrik so'zida mundaq ko'rsatdi. Soda urushi qilishga bo'lmaydi. Chunki g'alaba qiladigan hech qanday bir taraf bo'lmaydi. Iqtisod zo'magarligi kerak emas. Chunki zo'magarlik xalqaro jamiyatning o'rtaq manfaatiga ziyon soladi. Oxirida o'zining putiga o'zi palto chapadi. Demak, hozir Reis Xi Jinpingning so'z iboralarida o'zgarish bo'lib o'tadi Amerikaga nisbatan demoqchiman. Reis Xi Jinping Altın Kisak davlatlar yig'inida mundaq ko'rsatdi. Hozir savdo qo'g'dinish, yakka taraflik ish ko'rish borgan sari keskinlashmoqda. Ko'p taraflik hamkorlik eg'ar zarbiga uchradi. Hamkorlashish kerakmi yoki qarshilashish kerakmi? Echib etish kerakmi yoki taqib olish kerakmi? O'rtaq naf elish kerakmi yoki o'z manfaatiga cho'g' tortish kerakmi? Xalqaro jamiyat yana bir qatim ochiq yo'lga keldi. U mundaq ta'kidladi. Yer shari boshqaruv sistemasi yangi bozor va taraqqiy qilayotgan davlatlarning kelgusi makoniga munosabatli. Altın Kisak davlatlari bu yo'lda rolini joriy qildirishi lozim. Prezident Vladimir Putin Muşu mavzunun yana bir bölüki. Prezident Vladimir Putin Xi Jinping bilan ko'rishdi. 9. ayda Sharq, ya'ni Iroq Sharq iqtisod munbiri yig'iniga qatnashdi. Rossiya Sun'iy Emra axborot agentligi bunda xabar qildi. Rossiya Federatsiyasi prezident yordamchisi Ushakovning oshkorlashicha Prezident Vladimir Putin yig'in oraliqida Reis Xi Jinping bilan g'ayri-rasmiy ko'rishdi. U yana mundaq ko'rsatdi. Ikki davlat rahbarlari barliq sohalarda qo'sh taraflik hamkorlik hamda Reis Xi Jinpingning 9. oyda o'tkaziladigan Iroq Sharq iqtisodiy munbiriga qatnashishini muhokama qildi. Xi Jinping asosli mehmon sifatida yig'in qatnashadigan taklifni topshirib oldi. Endi yana bir xabar. Amerikaning Jungo turishliq elchixonasidan sirtida portlash yuz berdi. Mavzuda xabar 7. ayning 26. kuni Amerika ovozining Xitoy tili programmasi e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Beijing, Washington portlatuvchi uskunasi haftaning 4. kuni cho'shdi Beijing turishliq Amerika elchixonasining sirtida portladi. Soqchi taraf bundaq ko'rsatdi. Portlatuvchi uskunani 26 yoshli bir er kishi elib kelgan. Balki portlashga mushu kishi o'zila yaralangan. Bosh elchixona bayonotchisi mundaq dalilladi. Elchixona binosiga yaqin yerda portlagan uskuna portlatuvchi kishining o'zini yaralandırdı. Amerika ovozining Beijing turishliq muxbiri naq maydonni ziyorat qilib, bosh elchixona mashinalar o'tishib turadigan yo'l eg'izining sirtida yo'l ustida qon izlari bor. Sal yiroqda aynak parchalari bor. Bosh elchixona normal xizmatni asli keltirdi deb xabar qildi. Amerika Jungo savdo urushi keskinlashayotgan bir paytda portlashning yuz berishi Jungo taraf bu yakka bir amalliq hodisasi dedi. Bayonotchi Geng Shuang muxbirlarni kutib olish yig'inida mundaq ko'rsatdi. Jungo soqchi taraf dal vaqtida muvofiq bir taraf qildi. Beijing soqchi taraf mundaq ko'rsatdi. Tekshirdik. Bu er kishi 26 yosh.
ishki Mongoliya To'ng'liyovdan kelgan. Portlatish maqsadiga kelsak, saqchi mundaq ko'rsatdi. Navbatda saqchi taraf texmi ilgirlagan holda xizmat qilyotdi, tekshiryotdi.